Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun Gujitdakon mevalarini bozorga chiqarishdan oldin bir sira hashak-hushaklardan tozalab olamiz. Chumchuq yegani bo'ladi, bir yarim hashak-hushaklari bo'ladi. O'shalardan bir sira tozalab, keyin bozorga chiqaramizda. Gujitdakonga keladigan bo'lsak, bu deyarli hamma kasalga to'g'ri kelyapti-da. Buni faqat doimiy iste'mol qilib yurish kerak. Buni barcha kasallar tuzatadi deyishimizga sabab, mana ichakni yaxshi tozalaydi-da. Buni doimiy iste'mol qilib yurgan odamda qabziyat bo'lmaydi, qabziyatga chalinmaydi hech qachon. Chunki ichni yaxshi yumshatib turadi. O'shani evaziga qon ham suyuladi, boshqasi ham hamma tomonlama o'sha ichak, inson tanasida ichak juda katta rol o'ynab beradi-da. Mana ichagingiz toza bo'lsa, o't ham dimlanmaydi, o'tda ham dimlanish bo'lmaydi, jigarda ham dimlanish bo'lmaydi. Mana teri kasalliklarida ham ichak juda katta rol o'ynab beradi. Mana davlinani ko'tarilib baland yurishida ham ichak roli juda katta. Ichakda tiqilish bo'ldimi, hazm buzildimi, xohlaysizmi yo'qmi, davlina ko'tariladi shunda. Agar shu ichaklaringiz toza bo'lib, hazm yaxshi bo'lsa, ich qotmasa, qonni yaxshi suyultirsa, immunitet yaxshi ko'tarsa, qon aylanishi yaxshi bo'lsa, jigarlar toza bo'lsa, modda almashuvini yaxshilayapti deymiz. Umuman qaytadan yosharasiz doim iste'mol qilib yursangiz. Doimiy iste'mol qilib yurish uchun bir ikkitagina darag'ini ekib olasiz. Ana keyin sizga imkoniyat bo'ladi doimiy iste'mol qilib yurishga. Ikkita ko'chatini ekib olganingizdan keyin siz oilaviy iste'mol qilishingiz kerak buni. Buni ikkita ko'chat kelgusi yilga 4 ta qilasiz, 4 tadan 8 ta qilasiz. 77 bir oilangizga yetkilik mahsulot doim sizda bo'ladi shunda. O'shanda siz semirib ham ketmaysiz. Buni doimiy iste'mol qilib yurgan odamlarda semirib ketish ham bo'lmaydi-da. Keyin mana mayda kaplar qon tomirlarida ham qon yaxshi aylangandan keyin odam bir yosharganday bo'ladi. Mana yuzi tiniqlashib, mayda kaplar qonlar juda bir yuzni tiniqlashishga ham juda katta rol o'ynaydi-da. Keyin mana ichaklar toza bo'lib, qabziyatga uchramagandan keyin, immunitet baland bo'lgandan keyin, qon yaxshi normada suyuqlikda bo'lgandan keyin odamzod uzoq umr ko'rish mumkin-da shu tomondan. Yana ham ayrim narsalarga e'tibor qilish mumkin. Mana ovqatlanish madaniyatiga e'tibor bo'lish kerak. Iloji boricha mana oq nondan chiqish kerak. Oq nondan chiqib, keyin mana kechki ujinni yengilroq qilgan odamda hech bir kasallik qolmaydi. Mevachadan iste'mol qilib yursa. Mana shu tomonlarga ham e'tiborli bo'lish kerak. O'sha yuqorida aytgan narsalarga e'tiborli bo'lib yuradigan bo'lsa, даже ko'zdagi kataraktalar ham so'rilyapti-da. O'sha uchun qo'ng'iroq qilingizlar, tushunmovchiliklar bo'layotgan bo'lsa, tuzalish uchun nimalarga e'tibor qilish kerak. O'shanda hamkorlik yaxshida, birga maslahatlar. Odam tuzalishiga ham maqsad shu mevadan tuzalish uchun olyapsizlar, mevasini ham, darag'ini ham. O'sha uchun so'rab, surishtirib doim savol beringizlar. Qanday qilish kerak, qanday qilsa sog'lom yashash kerak. Men bu haqida praktikamda ko'p o'tgan bu Gujitdakon mevalar bo'yicha mutaxassis bo'lib qoldimda o'zi. Qiziqish tufayli o'qib, o'rganib, даже mana Yevropalarda aytishadiki, 33 ta kasalni to'liq tuzatib beryapti-da. 33 причина Годжи degan bir anosida ko'rsatuvda. O'sha uchun qiziqingizlar. Savol beringizlar. Buni iste'mol qilganda ham qanday ertalab ovqatdan 15 gram o'zini yesa ham bo'laveradi. Mana qaynagan suvga dimlab iste'mol qilingani effekti yaxshi deyapti. Ertalab ovqatdan oldin 15 gram, obedga ovqatdan oldin 15 gram. Kechga iste'mol qilinmaydi. Chunki kunduzi iste'mol qilinganingiz 2 mahal kechga uyquni yaxshilaydi degan. Kechqurun iste'mol qiladigan bo'lsangiz, uyquni qochiradi degan. O'sha uchun лучше uyquga kechga iste'mol qilmaslik kerak. Odamni qandaydir bir tetiklashtiradi hamda energiya beradi deyilgan. Iste'mol qilib yurgan odamda charchoqni ko'p sezmaydi. Mana, odam charchashiga sabab, inson charchadimi, bu молочный kislotani ishlab chiqish ko'payib ketar ekanda. Bu tanada молочный kislotani ishlab chiqishini kamaytirar ekan, odam ko'p charchoq sezmaydi. O'sha uchun ham buni chetda sportsmenlar ko'p qabul qilar ekanda, o'sha charchoqni sezmaslik uchun. Ha, yana nimalarni aytsa ekan? Iste'mol qilingizlar, sog'lom yashayman desangizlar, avvalambor qiziqingizlar. Qiziqishni o'zi ko'p narsani hal qiladi. O'shani ekaman, o'shandan foydalanaman, o'shandan iste'mol qilib yuraman deb qiziqib eksangizlar, rivojlantirib ham ketasiz и doimiy iste'molni yo'lga ham qo'yib olasiz. O'shanda sog'lom ham yashaysiz и uzoq umr ko'rasiz. Mayli, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Kasal bo'lmangizlar, doim sog' bo'lingizlar, qo'ng'iroq qilib turingizlar. Mayli, rahmat e'tiborlaringiz uchun.